oila a'zolarim nomidan rahmat deyman. Xursandmiz, oilaviy hammamiz. Prezidentimizga rahmat. Bugun 48 nafar fuqarolarning mushkuli oson bo'ldi. Uzoq kutgan orzu-umidlari ro'yobga chiqdi. Toshkent shahar va Olmazor tumani hokimiyati tashabbusi bilan ijtimoiy himoyaga muhtoj va imkoniyati cheklangan fuqarolarning oilalariga quvonch ulashildi. Har bir uyning kaliti tantanali ravishda o'z egalariga taqdim etildi. 10 yildan buyon uy-joyga muhtoj Zahro Qurbonovaga ham 3 xonali barcha jihozlarga ega uy topshirildi. Mana bugun shunday bayram shodiyona o'zimizda yo'q xursandmiz. Prezidentimizga ming rahmat. Shunchadan bir orzu qilgan uylarimizga erishdik. Rahmat mahalla komitetiga, universitet mahallasiga, Olmazor tuman hokimiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Kattakon rahmat. Juda ham xursandmiz. Oilamiz bilan xursandmiz. Uy-joy bilan ta'minlangan fuqarolar orasida Masuda Qoriyeva va Hojinisa Yo'ldoshevalar ham bor. Prezidentimizga rahmat. Bizni shunchalik hurmat qilib uy berganiga. Yayrab yaslasin bolalarimizga. Tadbir davomida yangi mahalla guzarining ochilish marosimi ham bo'lib o'tdi. Zamonaviy tarzda qurib bitkazilgan guzar barcha sharoitlarga ega bo'lib, u yerdan kutubxona, otalar dam olish xonasi, donvoyxona, fuqarolar yig'ini kengashi xonasi, profilaktika noziri uchun maxsus xonalar o'rin olgan. Sharoitlari juda yaxshi, xursandmiz. Mana endi samaradorligimiz oshib, bu mahallada kuchlarimizga kuch qo'shilib, yana ham yangi kuchlar bilan xizmat qilamiz. Bugun mana bu 10 nafar jajji bolajonlarning sunnat to'ylari ham nishonlandi. Ularga esdalik sovg'alari topshirildi. Sunnat to'yini qilib berganlariga ming rahmat deyman. Mana qilolmayapdim deyman. Shunga ming rahmat deyman. Xudoya dunyo turguncha tursinlar. Sovg'alar beribsiz mana deyman. Rahmat deyman. Hech ko'rmaganni ko'rdik deyman. Hech shuncha yil ichida ko'rmagan edik deyman. Ming rahmat deyman. Hammanglar omon bo'linglar, sog' bo'linglar deyman. Rahmat. Hozirda yordamga muhtoj boquvchisini yo'qotgan, imkoniyati cheklangan fuqarolarga berilayotgan yangi uy-joylar zamirida ularning farovon turmush kechirishidek ezgu maqsad mujassam. O'tkazilayotgan bunday tadbirlar esa o'z navbatida insonlarning ertangi kunga bo'lgan ishonchini yanada orttirib, olg'a qadam tashlashiga dalda beradi.